Biz o'tgan ko'rsatuvimizda buyuk bobo kalonimiz Abu Rayhon Beruniyning ibratli hayot yo'li haqida hikoya qilgan edik. Bugungi dasturimizda esa allomaning asarlari haqida so'z yuritamiz. Ma'lumki, Beruniy astronomiya, astrologiya, matematika, geodeziya, geologiya, mineralogiya, geografiya, tibbiyot, tarix, filologiya masalalariga oid qator risolalar yaratgan. Uning ilmiy salohiyati shu qadar yuksak ediki, alloma qadimgi xalqlardan qolgan yodgorliklar asarini Jurjonda, muhojirlik davrida 27 yoshida yoza boshlagan va 1000-chi yilda tamomlagan. Asar al-Boqiya Beruniyga juda katta shuhrat keltirgan. Qadimgi xalqlardan qolgan yodgorliklar. U yerda eroniylar, sug'diylar, yahudiylar, nasroniylar va Xorazm tarixi va ularning urf-odatlari haqida ko'pgina ma'lumotlar keltirib o'tilgan. Masalan, agarda Xorazmda Navruz kunining nishonlanishi, 3000 yillik tarixga ega ekanligi, kun-tunning tengligi va bu kunda asosan ezguliklar, yaxshiliklar Jamshid podshoning taxtga o'tirishi bilan bog'liq deb hisoblaydi va Jamshid podshoni yana bitta tomoni olov kashf etilgan kun ham deb beriladi. Va bu kunda Xorazmda turli xil urf-odatlarni keltirib o'tadi, masalan, shakarqamishning yaratilishi. O'sha Jamshid podshoning o'zi mana shu shakarqamishdan o'simlikni o'zidan shakar olinishini va o'simlikni o'zini olib kelib bir hafta davomida saqlab qo'yganligi va undan shakar olib bu shakarni bir-biriga sovg'a qilishlar. Yoki Xorazmda hozirgacha saqlanadi bu urf-odatlar. Masalan, kelin bilan kuyov, masalan, agarda sovchi bo'lib boradigan bo'lsa, albatta oqqand solinadi dasturxonga va agar kelin tomon rozi bo'ladigan bo'lsa, o'sha olib kelingan shirinliklar olib qolinadi. Agarda norozi bo'ladigan bo'lsa, shirinliklarni dasturxonga o'rab shundoq qaytarib beradi. O'sha to'g'risida ham Abu Rayhon Beruniy keltirib o'tadi. Keyin Kushon podshaligi haqidagi ma'lumotlar bor. Kushon podshaligi haqidagi ma'lumotlarda masalan, Kanishkaning hokimiyat tepasiga kelishi. Nima uchun Kanishka olingan? Men o'sha Kanishka davridagi rivojlanganligini va Hindiston bilan o'zaro aloqalarni kuchaytirganligini, Yevropa bilan aloqalar emas, balki Hind davlatlaridagi va ularning atrofidagi xalqlarning O'rta Osiyoga olib kelinishi bilan bo'lgan voqealar. Beruniyning Mamun akademiyasida yana bir yirik kashfiyotlari oy tutilishini 2 marta, demak, kuzatgan. Va bu narsa Bo'zjoniy bilan yozishmalarida ham. Masalan, ular hatto ayrim manbalarda uchrashgan, borib ko'rgan, gaplashgan deyiladi ayrim manbalarda, ayniqsa Bulgakovning o'sha Beruniyga bag'ishlangan asarlarida bu faqatgina yozishmalar orqali bo'lgan. Ya'ni Beruniy o'z navbatida va Bo'zjoniy ham o'z navbatida oyning tutilishini kuzatgan degan ma'lumotni berilgan. Va biz oy kunlari haqida, yil haqida va oylar haqida va Xorazmdagi, Erondagi, Sug'diylardagi kunlar haqida va hayit bayramlari haqida ham qadimgi xalqlardan qolgan yodgorliklarda ko'plab ma'lumotlar berib o'tilgan. Va o'z navbatida mana shu sumalak to'g'risida ham ma'lumot berib o'tiladi. Bu o'sha sevimli taom ekanligi va Navruz kunlarida o'sha dasturxon ustiga 7 ta daraxtni gullaridan, barglaridan qo'yish urf-odat bo'lganligi to'g'risidagi ma'lumotlar ham berib o'tiladi. Beruniy 1017-1048 yillarda G'aznada hayot kechiradi. Bu davr alloma uchun nihoyatda og'ir kechgan bo'lsa-da, uning ilmiy faoliyati uchun eng mahsuldor davr bo'ldi. Allomaning Xorazmning mashhur kishilari asari aynan shu davrda yaratilgan. Yo'qolgan Xorazmning mashhur kishilari haqida biz masalan Mansur at-Tolibiyda Yatimat at-Tatima bilan Tatima al-Yatim asarlari bor, unda olimlarning hayoti faoliyati beriladi. Lekin nimada asosan Beruniyda mana shu mashhur Xorazmning mashhur kishilari asarida Xorazmdagi o'sha mashhur bo'lgan insonlar haqidagi ma'lumotlar berib o'tiladi. Bu Bayhaqiyning asarlarida qisqa-qisqa berib o'tilgan bu asar yo'qolgan bo'lsa ham, lekin Xorazm tarixi uchun muhim ma'lumot hisoblanadi. Va Abu Rayhon Beruniyda
shu zamondosh bo'lgan olimlar, masalan, Bo'zjoniyni, Juzjoniyni ko'rishimiz mumkin, Muso Shokir o'g'illarini ko'rish mumkin, aka-ukalar o'z navbatida, bular o'z navbatida shu Beruniyni ko'pgina sohalarida. Bitta, masalan, Mamun akademiyasigacha bo'lgan davr Abrayxon Beruniy uchun juda qiyin o'tgan davr. Chunki u davrda, masalan, Xo'jandiyni oldida bo'ladi va Xo'jandiyga o'sha o'z navbatida Abrayxon Beruniyni o'sha pisand qilmaganligi va unga bir boshqacha ko'z bilan qaraganligini ko'radi. Lekin o'sha davrda u davlatning hokimi o'sha Abrayxon Beruniyga shu yerda faoliyat olib borishi kerakligini to'g'risida ma'lumot berib o'tadi. Endi 2017-yilda o'sha Mamun saroyida yoqib yuboriladi. Mamun saroyi o'zaro nizolar chiqariladi. Mahmud G'aznaviy Mamunilarga ikkita singlisini bergan, qudandachiligi bor bo'lganligi uchun Xorazmga kirib kelish oson bo'ladi. Va Xorazmga kelgandan keyin butun olimlarni hammasini, demak, G'aznaga olib ketadi. Allomaning muhim astronomik geografik kuzatuvlari hosilasi bo'lgan geodeziya asari 2025-yilda yozib tugatilgan. Munajjimlik san'atidan boshlang'ich tushunchalar asari esa 2029-yil G'aznada yozilgan. Asarning forscha, arabcha nusxalari bizgacha yetib kelgan. Unda o'sha zamon astronomiyasi bilan bog'liq bo'lgan bir qancha fanlar haqida muhim ma'lumotlar berilgan. Abrayxon Beruniy shunday dedi. Ya'ni og'ir jismlar yerning markaziga qarab intiladi. Yengil jismlar esa yuqoriga qarab harakatlanadi. Borib-borib yer yuzasining sirtida sirak, zich bo'lgan qatlam paydo bo'ladi. Yerning markaziga tushgan sari yerning markazida qattiq jismdan tashkil topgandi. Yerning sirtidan esa suv bug'lari ko'tarilib, yuqorida atmosferani hosil qilgan. Atmosfera esa yengil gazlardan iborat. Ammo ular zichlashgan paytda u ham qattiq jismga aylanishi mumkinligi to'g'risidagi fikrlarini ifodalab bergan. Ayni paytda yer sharining harakatlanishi to'g'risida. Yer harakatlanishda o'sha bizning nazarimizda go'yoki yerning atrofida oy sayyoralar aylanadi deb ko'zimizga ko'ringani bilan yerning o'zining harakatlanishi tufayli biz ularni bizning atrofimizda harakatlanayotgandek ko'ramiz degan fikrni ham ilgari surgan. Va shu nuqtai nazardan yerning harakatlanishi bo'yicha agar qush uchib kelayotgan qush yuqoridan turib don og'zidan tushib ketsa, u aynan qush uchayotgan joyga kelib tushmaydi. U qushning harakatlanishi tufayli bu don ancha ilgariga borib tushadi. Va bu esa inertsiya hodisasini tushuntirib berishi edi. Inertsiya hodisasi keyin qonun sifatida Galiley tomonidan ishlab chiqilgan inertsiya prinsiplari. Shuningdek, quyoshning atrofida aylanuvchi sayyoralarning orbitalari, ya'ni aylanish trayektoriyalari tekis aylana shaklda emas. U ellipsimon shaklda harakatlanishini, ya'ni quyosh atrofida ellips, ba'zan quyoshga yaqin keladi, ba'zan quyoshdan uzoqlashadi sayyoralar degan fikr ham Beruniyda uchraydi. Bu o'sha Leonard Euler tomonidan quyosh atrofida aylanuvchi planetalarning ellipsimon harakatlanishi haqidagi Kepler qonuni ham mos keladigan fikrni aytgan. Beruniyning Hindiston nomli mashhur yirik asari hindlarning aqlga sig'adigan va sig'maydigan ta'limotlarni aniqlash kitobi ham deb yuritiladi. 1030-yilda yozilgan ushbu shoh asarga dunyo olimlari tomonidan sharq va g'arbning qadimgi va o'rta asrdagi butun ilmiy adabiyoti orasida bunga teng keladigan asar yo'q deb yuksak baho berilgan.
Hindiston asarini biz bilamiz ki, hindlarning aqlga sig'adigan va sig'maydigan asarlari to'g'risida deb beriladi. Chunki Hindiston asarini yozishdan oldin Beruniyda shunday bir odat bor ediki, to'rt xil toifadagi odamlarni uchratadi. Va bu tilni o'rganish ular uchun juda ham murakkab bo'ladi, lekin albatta shu tilni o'rganadi, chunki biz bilamizki, bu Mahmud G'aznaviy bilan Hindistonga bo'lgan yurishlarda Abrayxon Beruniy unga yo'lboshchilik qilgan va bekor yurmasligi uchun o'sha hind xalqini, o'sha urf-odatlarini va ularning qadriyatlarini va ularning o'ziga xos bo'lgan o'ziga xosliklarini bir o'rganadi va 60 bobdan iborat bo'lgan Hindiston asarini yaratadi. Bu asar hindlarning aqlga sig'adigan va sig'maydigan narsalar haqida bejizga bunaqa nomlanmagan, chunki u yerda turli xil rivoyatlar, turli xil ularning urf-odatlari, hattoki bu turklardagi o'sha to'rtta toifa brahmanlar kimlar? O'zlarini oliy zot deb hisoblagan bular, chunki ular Allohning boshidan yaratilganlar. Agarda o'sha kshatriyalar yoki bularni podshohlar, harbiylar deb atash mumkin, u Allohning qornidan yaratilgan. Hunarmandlar qo'lidan yaratilgan. Qullar oyog'idan yaratilgan deb baho beriladi. Nima uchun bu kastalarga bo'linadi va insonlar nima uchun bir-biri bilan, hattoki oila qurish tartibi qanday bo'ladi va farzand ko'rish, farzandni tarbiyalash kimning zimmasida degan, chunki mana qadimgi Hindistonda bilamizki, shunaqa urf-odatlar bo'lganki, agar er vafot etadigan bo'lsa, ayolni ham birga yoqib yuborish yoki teskarisi ham bo'lishi mumkin. Agar ikkalasi ham yo'q qiladigan bo'lsa, farzandlar tarbiyasi bilan kim shug'ullanadi? Boya aytib o'tdim, Beruniyda mana shu Hindiston asarini yozganda to'rt xil toifadagi odamlar bilan uchrashgan. Birinchi toifadagi odamlar ko'chada shunday ketayotganda so'rab ko'radi, savol berib ko'radi. O'sha Hindistonda nima urf-odatlari bor, qanday urf-odatlari bor, bularni qanchalik tarzda bugungi kunda amal qiladi degan savollarga javob beradi. Ikkinchi toifadagi olim, bular olimlar bilan uchrashadi va olimlarning fikrlarini bildiradi, biladi va ularga munosabatini bildiradi. Va uchinchi toifadagi odamlar endi kutubxonalarga borib, kitoblarni ko'radi va endi o'sha davrni o'ziga xos jihatlarini, ham yozma manbalar, ham o'sha yerdagi arxeologik manbalar hammasini o'rgangan holatda xulosalar keltiradi. Xulosalarni ham shundoq keltirmaydi, chunki ularni tajribadan o'tgandan keyin, haqiqiyligini bilganidan keyin albatta unga yondashgan holatda beriladi. Keyingi davrlarda 20-asrda Jawaharlal Nehru ana shu asar haqida fikr yuritib, shunday dedi. Hind shunoslikda Abu Rayhon Beruniyning Hindiston asaridan asariga teng keladigan asarini Abu Rayhon Beruniygacha ham Abu Rayhon Beruniydan keyin ham hech kim yarata olmagan. Bu asar hindshunoslikdagi yagona ensiklopedik asardir deb ta'rif bergan Jawaharlal Nehru. Haqiqatan ham Hindiston to'g'risidagi batafsil ma'lumotlar mana shu kitobda mujassamlashgan. Ma'lumki, Mahmud G'aznaviy 1030-yilda olamdan o'tgach, uning o'rniga Mas'ud ismli o'g'li taxtga o'tiradi. U ilm ma'rifatga ixlosmand, ilm ahliga e'tibori yuksak bo'lganligidan Abu Rayhon Beruniy kabi yetuk allomalarni yoniga to'playdi. U hatto Beruniyga shogird tushib, ilm-fan sirlarini o'rganadi. Natijada alloma unga bag'ishlab mukammal bir risola yozadi. Qonuniy Mas'ud asari ikkita qismdan iborat. Bu birinchisi, birinchi 5-chi masallar matematikaga bag'ishlanadi, bunda trigonometriya. Ustozi asosan o'sha dunyo bo'yicha Abu Nasr ibn Iroq birinchi marta sferik uchburchaklar uchun sinuslar teoremasini yaratdi. Bu ungacha bo'lgan davrlarda yo'q edi, yoki bo'lmasa Menelay sferikasiga o'z sharhlarini berib o'tdi. Va endi Abu Rayhon Beruniyda mana planometriya bor, stereometriya bor va ularni o'ziga xos bo'lgan jihatlari bu keyinchalik tafhim asarida ham keltirib o'tiladi va eng o'sha nimada qonuni Mas'ud asarini birinchi 5-chi qismlari matematikaga bag'ishlanadi. 6-11 qismlar 5-ta asari, 5-ta qismdan iborat bo'lgan bu to'plam astronomiyaga bag'ishlanadi. Ya'ni koinot ilmi, yer qanday paydo bo'lgan, qachon paydo bo'lgan, kim paydo qilgan buni yoki bo'lmasam yerdagi bo'lgan munosabatlar, ya'ni olamning paydo bo'lishida
odam va xova momo haqidagi rivoyatlarni ham keltirib o'tadi va ularning o'zaro munosabatlari va ulardan keyingi avlod haqidagi munosabatlar bilan o'z navbatida oldingi asarlarda Gerodotning tarix asarida ham berilgan yoki Aristotelda Pifagorda bular ham to'g'risida ma'lumotlar beriladi. Endi yana bitta muammo geosentrik nazariya bor. Geosentrik nazariya bor. Geosentrik nazariya bo'yicha yer o'z o'q atrofida aylanadi. A geosentrik nazariya bo'ladigan bo'lsa, yer quyosh atrofida aylanadi. O'sha davrgacha, masalan, yerning quyosh atrofida aylanishini ma'lum bo'ladigan bo'lsa, o'z o'q atrofida aylanishi hammaga ma'lum emas edi. Mana shu Abrahom Beruniyning ilmiy tadqiqotlarida ham geosentrik nazariyani yaratilishi butun dunyo uchun ham ilmiy kashfiyotlar olib borishda agar muhim ahamiyat kasb etgan. Abu Rayhon Beruniyning oxirgi asari Dorivor o'simliklar haqida kitob bo'lib, asarning qo'lyozmasi 20-asrning 30-chi yillarida Turkiyada topilgan. Asar Saydona nomi bilan mashhur. Unda Beruniy Sharq, ayniqsa Markaziy Osiyoda o'sadigan dorivor o'simliklarning to'la tavsifini beradi. Bu asarni o'zida o'sha tibbiyotga oid bo'lgan, albatta nomlanishlari juda ham murakkab bo'lishi mumkin, lekin ularga izohlar berib o'tilgan. Chunki Saydona asarini o'zida bevosita, masalan, podshoh bir kuni kasal bo'lganida shunaqa qidirishadiki, dunyoning hamma davlatlariga odam yuboradi. Bu qanday qilib davolash mumkin? Va o'sha davrda, demak, xorijdan bir chiroyli bir anaqa ildiz olib kelinadi. Bu ildizni o'sha eritib, qaynatib suv berilgandan keyin podshoh demak sog'lom bo'ladi. Buni aslini o'rganganida bu narsa Xorazmda ko'chada o'sadigan oddiy bir yovvoyi o'simlikdan iborat ekanligini guvohi bo'ladi. Va mana shu asarni o'zida ham, chunki Abu Rayhon Beruniy odamlar bilan ko'proq muloqot qilgan va ilmiy ishlarda ham Xorazm Ma'mun akademiyasini boshqarishda ham hammaga imkoniyatlar yaratib bergan. Masalan, Mansur As-Solibiy bilan yoki bo'lmasam o'sha Abu Rayhon Beruniyni o'zi va Abu Sahil Masihiyni o'zi, Masihiy bilan Abu Ali ibn Sino, demak 1009-yilgacha bo'lgan davrda Xorazm Ma'mun akademiyasida faoliyat olib boshladi va endi Abu Abbas ibn Ma'mun taxtdan vafot etidan keyin uni o'rniga Ma'mun ibn Ma'munning kelishi bilan, demak, taxt almashish borasida ular qoraqumor orqali Rayga, keyinchalik Hamadonga ketadi. Yo'lda lekin Masihiy vafot etadi, Abu Ali ibn Sino shu umrini oxirigacha Hamadonda faoliyatini olib boradi. Lekin mana qisqa muddat bo'lsa ham 1002-yildan 97 yil davomida Abu Rayhon Beruniy, Abu Ali ibn Sino bular ilmiy faoliyat olib borganlar va ularning o'zaro munosabatlarida ham tabiiy fanlar ham aniq fanlarni misol sifatida ko'rishimiz mumkin. Abu Rayhon Beruniyning hali tadqiqotchilarni kutib turgan asarlari talaygina. Ulardan biri Tafhim asari bo'lib, kitob Rayhon ismli qizga bag'ishlab yozilganligi aytiladi. Tafhim asarida bunda asosan Rayhonaga, demak, ularni shogirdlaridan bittasi Rayhona ismli qiz va unga atab mana shu Tafhim asarini yozgan. Va unda 528 ta savol-javoblar bor. Juda ham oddiy tartibda bu savol-javoblar berilgan. Chunki ularda asosan, masalan, yer nima uchun dumaloq shaklda, masalan, qubning qirrasi nima uchun 8 ta yoki bo'lmasam oddiy bir tushunchalar bular insonning paydo bo'lishidan tortib koinotgacha bo'lgan va mikro, makro, megasferadagi barcha o'sha ashyolar to'g'risida ma'lumotlar berib o'tiladi va savol-javoblar qilinadi. O'zi o'sha Rayhona ismli qiz aslida o'sha Beruniyni ta'limotini olgan va ilmiy izlanishlarni olib borgan, lekin ular tomonidan asarlar yozilganligi ma'lum emas, lekin Tafhim asarini qizga bag'ishlab yozganligi tarixda ma'lum. Biz Beruniyni buyuk kashfiyotchi sifatida ham e'zozlaymiz. Uning boshqa dunyolar mavjudligi to'g'risidagi taxmini ham ilmiy yutuqlardan biri bo'lib, allomaning tafakkur doirasining kengligidan dalolat beradi. Yer shari tekisa emas, aylana sharligini e'tirof etgandan keyin sharri ustidagi uch burchaklarni
va burchaklari va tomonlari haqidagi formulalarni hisoblab chiqish masalasi paydo bo'lgandi. Ana shu masalani Biruniy bobomiz ustozlari Ibn Iroq bilan birgalikda yechganlar va butun sferik trigonometriya fani paydo bo'lishiga ikkalasi mana asos yaratib berganlar. Bu sferik trigonometriya butun o'sha zamondagi fan uchun zarur edi, chunki yer shari sharligi o'sha vaqtda juda yorqin namoyon bo'lardi. Ya'ni dengizlarda suzib yurgan kemalar uchun ham sferik trigonometriya kerak edi, cho'llarda borayotgan karvonlar uchun ham kerak edi. Shularning hammasini, demak, Biruniy bobomizni sferik trigonometriyasini formulalari xizmat qilardi, chunki u nafaqat yer shari uchun, osmon gumbazi uchun ham, u ham sharda, unga ham ishlaydigan formulalar. Buni o'zi bir buyuk kashfiyot, matematika sohasidagi buyuk kashfiyot. Yana globus yaratganlar, katta globus va o'sha globusga o'sha sferik trigonometriya formulalari asosida barcha ma'lum bo'lgan shaharlarni, davlatlarni, dengizlarni, okeanlarni, xullas tog'larni joylashtirganlar va shuni natijasida ma'lum bo'lganki, yer sharini bir tomonida ko'pchilik ma'lum bo'lgan joylar joylashgan ekan-da, qolgan qismi, qolgan yer sharini deyarli yarmi, ikkinchi yarmi dengiz ekan, katta okean ekan. Muhit deb atagan o'sha okeanni, o'sha okeanni bunaqa bo'lishi mumkin emas. Yer aylanadi o'zini o'qini atrofida va butun shu og'ir yerlar bir tomonda bo'lib, qolgan tomonda faqat suv bo'ladigan bo'lsa, yer tekis aylana olmasdi. Nargi yer sharini nargi tomonda ham og'ir bir kontinent bo'lishi kerak, materik bo'lishi kerak. U uzunchoq bo'lishi kerak, chunki mana Yevraziya, Afrika bilan birga uzunchoq. O'shaning uchun u yoqdagi materik ham uzunchoq bo'lishi kerak deb, ya'ni Xristofor Kolumbdan va Amerigo Vespuchchidan bir 500 yil avval Amerika qit'asini bashorat qilib aytib berganlar. Beruniyning asarlari musulmon sharqi madaniyatining rivojlanishiga katta ta'sir ko'rsatdi. Arab va fors tillarida yozilgan asarlarda ilm darg'alari uni o'ziga ustoz va shogird tarbiyalashda mayoq deb bilishgan. 2023 yili tug'ilgan kunlariga bag'ishlab, 1050 yilligiga bag'ishlab butun jahon miqyosida UNESCO shofeligida katta anjumanlar o'tkazildi. Toshkentda, Biruniy shahrida, Xiva shahrida, Ma'mun akademiyasida, Urganchda, Toshkentda va Parijda katta anjumanlar o'tkazildi. Butun yana Hindistonda, Eronda, Tojikistonda, Qozog'istonda ko'p mamlakatlarda ham ilmiy anjumanlar o'tkazildi. Buyuk bobomizni jahon sivilizatsiyasiga kiritgan, faniga kiritgan hissalari barcha olimlar tomonidan e'tirof etildi. Yevropa olimlari qanchalik darajada Biruniyga munosabat bildira oldi degan savolga keladigan bo'lsak, bunda masalan Nietzscheda ko'rishimiz mumkin, Bergsonda ko'rish mumkin, ularda intuitiv yoki bo'lmasam o'sha eksperiment tajribalar qanchalik darajada bu 16-17, 18-chi asrlarda. Lekin asosiy qo'lyozmalar masalan 1130-chi yillarda qayta ko'chirilgan qo'lyozmalar bugungi o'sha Bodlen kutubxonasida, Haydarobod kutubxonalarida, Eronda ham uni qo'lyozma asarlarini ko'plab. Fors tilidagi asarlari ham bor, lekin ular ko'pchilik emas, chunki o'sha davrga nisbatan arab tili davlat tili bo'lganligi uchun ham
o'sha arab tilida ko'proq muloqot qilganligini. Lekin Abu Rayhon Biruniy yana bitta jihati sanskrit tilini ham juda yaxshi bilgan. Juda qiynalgan albatta va Hindistondagi o'sha hind tilini o'rganish jarayonida murakkabliklar bo'lgan, lekin yana o'sha davrga nisbatan ko'p tillarning bilishi yoki qomusiy olim ekanligi insonni hayratga soladi. Masalan, bitta bir jarayonda insonning butun umri shuncha asarni yoki shuncha yangilikni yaratishga yetmasdi. Lekin Abu Rayhon Beruniyda mana bugun dunyo tan oladigan qisqa muddat faoliyat oborgan bo'lsalar ham, lekin umrini baxshida etgan, ya'ni ezgulikka bag'ishlagan insonlar sifatida biz masalan ta'zim qilsak arziydigan yoki bo'lmasa uni jihatlarini o'rganadigan sohalarni juda ko'plab misollar keltirish mumkin. Men o'zim ham mana Abu Rayhon Beruniyni yubileydan keyin ko'pgina davlatlardagi qo'lyozmalarni izlab topdik. Bular asosan Bodlinda va o'sha Londonda yoki bo'lmasa Hindistondagi asarlari, Yaponiyadagi asarlari misol sifatida keltirishimiz mumkin. Masalan, Bodlindagi asarlari Qonuni Masudining 4-ta nusxasi. Yoki bo'lmasa Abu Rayhon Beruniyning o'sha qadimgi xalqlardan qolgan yodgorliklar va Qonuni Masudiy, Tafhim asari, Saydan asarlari dunyoni ko'plab davlatlarda bor ekanligini biz guvohi bo'ldik. Faqatgina mana yubiley arafasida bittagina Yaponiyadan keltirilgan qo'lyozma nusxasi, u ham transkript shaklida berildi. Va biz hali o'sha manbashunoslar oldida Beruniyning ko'plab asarlarini bugungi kunda yoshlarimizga yetkazish dek buyuk bir vazifalar bor. 1 yilligi mana yaqinda konferensiya o'tkazdik. O'sha konferensiyada ham shu fikrlar e'tirof etildi. Mana biza avvalgi yillari konferensiyalar o'tkazib, mashu to'plamlarni, shunga o'xshash to'plamlarni chiqazib turamiz. Mana bu gal o'tkazgan konferensiyamizni ham to'plamini nashr qilamiz. 1050 yillikka ko'p kitoblar, to'plamlar nashr bo'ldi. Mana Tamaddun nuri degan jurnalda ham maxsus soni nashr bo'ldi. Bu Tamaddun nuri jurnali Biruniy avlodlari jamg'armasi jamoat jamg'armasi huzuridagi jurnal bu maxsus sonini nashr qildi. Bu ham bir muayyan ahamiyatga ega. Yana kelgusida, demak, mani fikrimcha Biruniy bobomizni xotirasini abadiylashtirish va faoliyatlarini natijalarini yanada rivojlantirish uchun Abu Rayhon Biruniy ilmiy xalqaro ilmiy tadqiqot markazi tashkil qilinsa, yana Abu Rayhon Biruniy xalqaro jamg'armasi tashkil qilinsa, mana Biruniy bobomizga bag'ishlangan bir muzey qurilishi boshlangan, lekin oxiriga yetmagan holatida hozir ham turibdi. Ana o'sha muzeyi qurilishini oxiriga yetkazilsa edi, chiroyli qilib qo'yilsa. Yana Biruniy bobomizni o'sha yerda ramziy qabrlari ham bor. O'sha muzeyi qoshida ramziy qabrlari bor. Shu nuqtai nazardan juda bir ahamiyatli joy. Xulosa qilib aytganda, 3-chi renessans poydevorini qurayotgan yangi O'zbekiston yoshlari uchun Beruniyning boy ilmiy merosini o'rganish, tadqiq etish bugunning dolzarb masalalaridan biri. Zero bugungi avlod ajdodlariga munosib tarbiyalanishi va ularning merosini to'la anglab yetishlari maqsadga muvofiqdir.